davlatimiz rahbarining nuroniy jamg'armasi faoliyatini yanada takomillashtirish haqidagi farmoni biz ijodkorlarni ilhomlantirdi. Tinchlik shabodasi esgan bu bebaho yurtning duogo'y keksalarini ardoqlash, nuroniylarga hurmat ko'rsatib, ularni nasihatlarini olishga undovchi yana bir ko'rsatuv. Istiqlol ibrati Ruxsor telekanalida. Vatanimizning yorqin tarixiga munosib hissa qo'shgan faxriylar, iste'dod egalari, san'at darg'alari va qadrdon ustozlar bilan samimiy suhbatlar. Ularning hayot yo'llaridan serqirra lavhalarni Istiqlol ibrati ko'rsatuvi orqali tomosha qiling. Assalomu alaykum nuroniy otaxonlar. Assalomu alaykum nuroniy onaxonlar. O'zbekistonimizning ko'rkam va faizlari, baxti bekam qadrlug insonlari. Dunyoga qarayman. Odamlarga nazar solib, yuz ko'zidan nur yog'layotgan. Kim ekan deb so'rasalar, qiyosi yo'q. Jannat makon, O'zbekiston va uning aziz mehribon odamlari ko'z o'ngimdan nar ketmaydi go'yo. Odam ato va momo havo bergan nozikdan nozik xilqatlarga boy azizlar. Nuroniy jamg'armasi viloyat bo'limi Ruxsor teleradio kanali bilan xayrli ish boshladi. Istiqlol ibrati ko'rsatuvi bu hamkorlik orqali avlodlarga milliylikni ulug'lash, ma'naviy boylik baxsh etishni maqsad qilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidentining faxriylarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash Nuroniy jamg'armasining faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonini eshitgan kishida beixtiyor faxr uyg'onadi. Hurmatli otaxon va onaxonlar, hozir davramizga bugungi ilk premyera Istiqlol ibrati ko'rsatuvimizni ochib berish uchun sahnamizga Farg'ona viloyati Nuroniy jamg'armasi viloyat bo'limi raisi Topivoldi Xoldorovni mamnuniyat ila sahnamizga taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Aziz otaxonlar, onaxonlar. Viloyatimizda 358 ming nafar nuroniylarimiz bor. Lekin hammasini ota-onani 10 ta balasi bo'lsa, hammasini o'rni boshqa degandek, Marg'ilonni shu viloyatimizdagi o'rni juda boshqacha. Mana shu siz o'tirgan aziz ustozlar, otalar, akalar, singillar, opalarimiz har bittalaringiz bittadan tarixsizlarda. Shu o'tirganlardan har bittasini agar hayotini varaqlab chiqilsa, bittadan katta-katta roman bo'ladigan odamlar o'tirishibdi. Har bitta o'tirgan oqsoqolimiz ne kunlarni ko'rganini o'zi biladi, Xudo biladi. Mana shu o'tirgan onalarimiz farzand tarbiyasidagi, oilani tebratishdagi, ayniqsa urushdan keyingi yillardagi qiyinchiliklarni ko'rgan odamlar hozirgi kunga hech shukrona qilmasdan ilojimiz yo'q. Shu kunlarni ko'rgan aziz insonlar bugun davrada o'tiribsizlarda. Endi bitta narsani o'ylaylar. Har bittamizni dadalarimiz bor edi. Har bittamizni mehribon onajonlarimiz bor edi. Ming afsuski, ular endi yo'q. Biz ham bir vaqtlar bola bo'lgan edik. Biz ham bir vaqtlar onamizga, otamizga erkalangandik. Opoqlarimiz bo'lardi. Lekin o'shalar shu koshxonalarni, shu dasturxonni, shu eminlik, erkinlikni o'zimizda onajonimizdan qolgan assalomu alaykum degan o'zbek tilini sog'inib o'tib ketishdi-da. Bo'day nonga qornlari to'ymay o'tib ketdi. Muhtaram joylari jannatda bo'lsin birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich. Bu mustaqillikni qo'lga kiritishda osonlikcha qo'lga kiritganlari yo'q. U odamdagi mardlik, u odamdagi jasorat, u odamdagi qo'rqmaslik O'zbekistonni mustaqil qildi. Mustabid tuzum davridagi 15 ta ittifoqdosh respublikalarining ichida O'zbekistonchalik rivojlangan, ham iqtisodiy jihatdan, ham ma'naviy jihatdan rivojlangan mamlakat hali jahonda ko'zga ko'ringani yo'q.
azizler bunge fakat şükür kılışımız gerek. Bilasizlar mı? Bizni farzandlarımız. Hala gogoda biz oqsoqollar noshukurlik qilib yoshlarimiz u bo'lib ketdi, yoshlarimiz bu bo'lib ketdi deymiz u. Aslini olganda biz shularni yoshida bilganimizga nisbatan hozirgi yoshlarimiz 100 barobar ko'p bilishadi. 100 barobar odobli, ma'naviyatli, madaniyatli yigit qizlar bo'lib katta bo'lishyapti. O'shaning uchun azizlar, mana bitta iltimosim, iltijoyim har bittamiz shukronalik bilan yashashimiz. Har bittamiz hech erinmagan holda yoshlarimizga bilganlarimizni erinmasdan aytishimiz, ko'rgan kechirganlarimizni aytishimiz. Mayli bizi gapimiz ularga ertakdek bo'lsin, lekin bu haqiqat ekanligini ular anglab yetadi. Har bitta xonadonda tinchlik bo'lsa, har bitta xonadonda er bilan xotin bir-birini hurmat qilib yashasa, bolalar bir-birini hurmat qilib katta bo'ladi. Agar oila tinch bo'lsa, mahalla tinch bo'ladi. Mahalla tinch bo'lsa, qishloq, shahar tinch bo'ladi. Va oxir-oqibat butun respublikamiz tinch bo'ladi. O'shaning uchun yoshlarimiz tarbiyasida siz bilan biz bolalarimizni har xil diniy ekstremistik oqimlarga kirib ketishi oldini olish choralarini siz bilan biz ko'rishimiz kerak. Yana bitta narsaga juda katta e'tibor berishimiz kerakki, biz oqsoqollar, biz Munisa onaxonlar farzandlarimizni maktabga vaqtida borishini anglab yetishimiz kerak. Agar farzandlarimiz o'qisa, yana bir o'qisa, ular kelajakda yaxshi odamlar bo'ladi. O'qimagan odam hech qachon yaxshi bo'lmaydi. O'qimagan odam kelgusida hayotda qiynaladi. Mana shuni biz farzandlarimizga o'qitira bilishimiz kerak. O'shalarni ongiga singdirishimiz kerak. Har bitta qizimizni birorta bir hunarni egallashiga ularni voyaga yetmasdan turib turmushga bervorishga siz bilan biz qarshi chiqishimiz kerak. O'shaning uchun azizlar, muhtaram prezidentimizdan siz bilan bizni oldimizga qo'yayotgan vazifalar juda ulkan. Albatta biz ehtiromdamiz. Nuroniy jamg'armasining vazifasi nuroniylar atrofida ehtiromli muhit yaratish deb qo'yilgan birinchi navbatda. Keyin yoshlar tarbiyasi bizga yuklatilgan. Mana shu vazifalarni bajarishda siz azizlarga yaratgandan sog'lik, salomatlik, tinchlik, omonlik tilayman. Hey jon, mahbubam, ey matlubam, habibim man, kayme shavi nasibim man. Imran zdigaram فراق تو شام شد از دیدن جمال تو عمرم تمام شد عمرم تمام شد این هم نشد میسر و سودای خام شد سودای خام شد جان جان لبات پر خندو ای لبات پر خندو چشمی سیاحت مست خواب ایک زلفین آرسند گل یزیندر آفتاب ایک زلفین آرسند گل یزیندر آفتاب مستی مای میکنم مستی Acabu acab aman dar acab asyore dar acabu acab aman dar acab asyore ey duftara ke mayde çeke yay dona yore acabu acab aman dar acab asyore ah sne jamali tu şudan de bona yore dar acab
Şehrimizde mesela 19.787 nefer nurani buluşadigan bolsa hali 10%ini eğer de şu maşinerselerge cevap kılıp mahalle, her bir mahallede bir başka başka bolların terbiyesinde az gene muamma buladigan ailelerge her biteden nuranilerimizi maşa bağlayıp o şeyleri terbiyesi ki kolumuzdan gelince yardım kıladigan bolsa hali etilgendeki akımge koşuladigan hem salbi itinimizden katta buladigan farzanlarımızı biz juda ko'pini saqlab qolish imkoniyati bo'ladi. Bundan buyon ham masalan sizlarga mana bir o'tgan yili nima qilinadigan bo'lsak 1790 ta nuroniylarimiz Marg'ilondagi nuroniylarimiz shifoxonalarda davolanishdi. 351 talari mana siz nimalarda sanatoriyalarda dam olib kelishdi. Qo'yingki mana shunaqa narsalarda hammasini hisobga oladigan bo'lsak o'tgan yili 280 milliondan ko'p davlatning puli siz bilan bizga sarflandi. Bu ham juda katta mablag', bu ham juda katta e'tibor. Men o'ylaymanki, mana shu biz siz bilan bizga qo'yilayotgan hamma vazifalarni mana shu birgalikda bir yoqadan bosh chiqarib, mas'uliyatni his qilgan holda agarda ozgina-ozginadan hissamizni qo'shadigan bo'lsak, oilalarimiz, mahallalarimiz tinch bo'ladi. Mahallamiz tinch bo'ladigan bo'lsa, shahrimiz tinch bo'ladi. Shahrimiz tinch bo'ladigan bo'lsa, mamlakatimiz tinch bo'ladi. Mana shularda hammasi agar amalga oshib qoladigan bo'lsa, hayotimiz bundan-da farovon bo'ladi, bundan da go'zal bo'ladi. Men shunday masala ishlarda amalga oshirishda hammalaringa omad, avvalambor sog'lik, salomatlik, oilalarda tinchlik tilayman. Har bir ijtimoiy hodisani ijobiy va salbiy tomoni bo'lganidek, bugungi hayot sur'atlarining o'ta jadal rivojlanib borishi, ya'ni globallashuv davri ham bundan xoli emas. Agar bizning hayotimizga siyosiy harbiy, iqtisodiy ta'zik bo'lsa, buni darro anglab yetamiz va uni oldini olishga harakat qilamiz. Lekin mahkuraviy ta'zikni sezish ancha murakkab bo'lib, asta-sekin kirib kelganligi va uni oldini olish ancha murakkab ekanligini bilib turibmiz. Mana hozir siz keltirgan misollar ham yoshlarimizni mahkuraviy ta'ziklar, ya'ni tahdidlarga berilishi deb aytishimiz mumkin. Biz bilamizki, mana shu har bir yosh har bir narsaga intiluvchan, undan bir ibrat olgisi keladi. Bundan ancha ilgari yashagan buyuk ajdodimiz Mahmud Xo'ja Behbudiy aytganlarki, teatr bu ibratxonadir deb. Men bugungi kunda shu teatrni xizmatini kamsitmagan holda televideniya ibratxonadir degan gap to'g'riroq bo'larmidi deb o'ylayman. Chunki televideniya har kuni bizning hayotimizda. Har kuni farzandlarimiz, nabiralarimiz uni qarshisida o'tiribdi. Unda berilayotgan har bitta ko'rsatuvdan, har bitta lavhadan o'zlari uchun ibrat olishadi. Qolaversa, o'quv dargohlarida internetdan foydalanishyapti. Radio, televideniya, qolaversa, undan tashqari ko'cha-ko'yda har bir-biriga qarab turib, bir-biridan, ya'ni o'rik-o'rikni ko'rib olay bormoqda. Demek bu yoshlarimiz boshqa joydan kelib qolgani yo'q. Bu bizning farzandlarimiz, oilani farzandi, mahallani bolasi, shu shaharni yoshi. Demek bu yerda o'tirgan barcha keksa, nuroniy otaxonlar, onaxonlarga tanish chehralar. Menimcha bugungi kunda ana shu yoshlarimiz bilan alohida ishlash vaqti kelib yetdi. Mana shu yerda o'tirgan barcha nuroniylarimiz qaysidir mahallani nuronisi, qaysidir tashkilotdan shu darajaga yetib kelgan. Demak, o'zini mahallasidagi mana shu salbiy holatlarni, salbiy ko'rinishlarni juda ham yaxshi
bilishadi. Demek shunday ekan, biz mana shu prezidentimizni bizga bildirgan ishonchlaridan, hurmatlaridan ruhlangan holda mahallada nuroniy markazini ishlash vaqti yetib keldi. Demak, mahalla faqat ma'lumotnoma olish uchun, o'zini muammosini aytish uchun chiqadigan joy emas, mana shu nuroniylarimizni chiqib bir piyola choyni ichib o'tirib, mahallani yoshlarini, kiyinishlari, yurish-turishlari, axloq-odoblari, o'qishga bo'lgan munosabatlari haqida suhbatlashadigan va bu suhbatga o'zlarini taklif qilib ularni. Avval ularni o'zini eshitgandan keyin ota-onalarini taklif qilib ularni fikrini bilib, xulosa chiqaradigan vaqt keldi deb o'ylayman. Qosh o'ynab keladi Kuy chalinsa shabodaday o'ynab yiladi Ishonasida tilla qosh o'ynab keladi Kuy chalinsa shabodaday o'ynab yiladi Qoqlarida sirg'alar xub tovlanadi Manzillerin bilmedim Andijon iken Yoki so'rab boqay yine Marg'ilon iken Manzillerin bilmedim Andijon iken Yoki so'rab boqay yine Marg'ilon iken Manzillerin bilmedim Andijon iken Yoki so'rab boqay yine Marg'ilon iken Manzillerin bilmedim Andijon iken Yoki so'rab boqay yine Marg'ilon iken Yoki so'rab boqay yine Bugungi zamonda, bugungi kunda
yangi yangi an'analar bo'lyapti-yu, o'zimizni asli qadriyatlarimizni ba'zilarini esdan chiqarib yuboryapmiz. Mana hammamiz bilamizki, nikohdan oldin mahr degan masala bor. Mahrni hammamiz tushunamiz. Nima uchun mahr qo'yiladi shariatda? Buning ikkita sababi bor. Birinchisi oilani mustahkam qilishlik uchun nikohni. Ikkinchisi o'sha yigitni ozgina peshona teri bilan topgan o'zini halol mablag'idan qizimizga hadiya tariqasida. Bu yerda ayol kishining qadri shariatda ulug'lanadi. Ana shuning uchun qo'yiladi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrati Aliyga qizlarini uzatayotgan vaqtlarida so'radilar. Mahrga nimang bor dedilar. U zamon ancha kambag'allik zamonida, hech narsalari yo'q ekan. Ustilaridagi savutga qarab, savutni mahrga qo'ydilar. Keyin nikoh o'qildi. Qarang, nima uchun shunday qilindi? Nikohni bog'lashdan oldin unga bir qadrlash, ayol kishini qadrlash. Qolaversa o'sha yigitni peshona teri mehnatidan bir narsa qo'shilsin. To'ylarimizda bo'layotgan xarajatlar, isrofgarchiliklar, boshqa-boshqa holatlar ham bizga bir bugungi kunda shunga e'tibor berishimiz kerakki, o'sha isrofgarchiliklar natijasida uni kiyasini totyapmiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "Astaz billah kulu vashrabu va la tusrifu." Yiyinglar, ichinglar, lekin isrof qilmanglar deyapti Alloh. Isrof qilishlikda katta yo'qotishlik bor. Katta talofat bo'lishi mumkin. Uni oqibati yaxshi bo'lmasligi mumkin. Buni ko'ryapmiz. Bu birinchisi. Ikkinchidan ana shunda bir riyokorlik bor. Ya'ni odamlar ko'rsin, odamlar eshitsin degan riyokorlik bu shayton tomonidan bo'lgan vasvasa. Ana shu bilan u odam to'y qilayotgan odam gunohkor bo'ladi. Agar xolisalloh bo'lsa, kamtarinona bo'lsa-chi, bu ihson bo'ladi. Uni savobini oladi. Asisan min aşkı ikimizni çakınırdı Kayan kittin menleyi şu buram türdü buram türdü Sin asisan min aşkı ikimizni çakınırdı Kayan kittin menleyi şu Buram türdü, buram türdü İndi kayt ki, min hem kayttım Estağfirullah, elhamdülillah Estağfirullah, elhamdülillah Natavanız gafil bende Her kademnin özü günah, günah köp Sinde minde gerek kenden surat bana İndi kayt gel, min hem kayttım Estağfirullah, elhamdülillah Estağfirullah, elhamdülillah Yig'ladim sen yayrading yaxshilikni dilga solib til cho'qitdim sen sayrading bugun armon afg'on g'oli Endi qayt kel men ham qaytdim astagfirullah alhamdulillah astagfirullah alhamdulillah Thank you.
bilen asli hayat Uzliyini aile tezrak İnşallah bir gayna cap Yüzgülüktüm olma yere Geldi kayıt gel, gel hem kayıttım Hasta affirullah Elhamdülillah Şu dereceye yetib qolishi uchun o'zimiz sababchi bo'ldik. Demek oilada avvalan bor oilada o'sha qizimizni kiyinib, ochiq sochiq kiyinib ketishdi. Yigitlarimizni, ayollarni taqinchoqlab bo'lgan taqinchoqlarini taqib, bo'yniga zanjirlarni ilib, yirtiq shimlarni bir moda sifatida kiyib ketishlarini ko'rib turgan ota-onalari bor-ku. Qo'ni qo'shni bor, mahalla ko'y bor-ku. Ana shunday ekan, biz tarbiya qilayotgan farzandlar ham o'z o'rnida Ota onalarını kadraşligi, ota onasını hizmetini kılışligi, ota onasını körüge yaraşligi kerek boladı. Şümünen bir geliydi, ota onanı hem dünyada, hem ahiratta, hem kulla kuvvetleştik lazım boladı. Dünyada onların hizmetlerini kılışlik, dualarını alışlik, şümünen bir geliydi, utkerlerden ki yine hem, onlarda bizde hakkı var. Her daim yoklaştık, her daim onların hakiki duayı, hayırlarından mesela ruhlarını şat duruştuk, bu farzantlarını mukaddes burçları hesaplanadı. Bana şu narsanı mesela işten çıkarmasligimiz gerek. Bugün günde kattalarımız, yaşlarga, bana şu diye kadriyatlarımızı isletip duruştuk. Onlarga mesela daimi duayı, hayırlar bulan haklarına dua duruştukları aynı müddaa, aynı maksat bulardı. Nuroniylarimiz bizning duogo'ylarimiz, uylarimizning farishtasidir. Ularning pand-nasihatlari, hayotiy o'gitlari, o'tmish shikoyatlari minnatdor avlod qalbiga insoniy fazilatlarni singdiradi va har doim to'g'ri yo'lga boshlaydi. O'z navbatida ko'pni ko'rgan, shu kunlar uchun kurashgan Peru davlat otaxonlarimiz va onaxonlarimiz holidan xabar olish barchamizning burchimizdir. Mana azizlar, faizli didor og'ushida kechgan uchrashuvimizga shu yerni o'zida yakun yasaymiz. Biz istiqlol ibrati ko'rsatuv ijodkorlari
ushbu dasturimiz orqali sizni ko'ngil saroyingizga kirib bora olgan bo'lsak, vaqtingizni mazmunli tashkil eta olgan bo'lsak, bundan behad shodmiz. Sizlar bilan Istiqlol ibrati ko'rsatuvi orqali yana fayzli kunlarda uchrashguncha salomat bo'ling.